Salam aleyküm. Mənim adım Zarova Gözəlxan. Ofis dəsturlərdə işləyiş kursu oxucusuyam. Hazırda Urgenç Dövlət Universiteti 4-cü kurs tələbəsiyəm. Urduda damlarla UGS bərədir. Hatta ki, bizə müstəqil işlərimiz keçə, ofis dəsturlərdə işləyişimizə toğru gələdi. Şunda qiynəlməslik üçün, birovdan yardım soramasına özüm bilimə təyanış üçün. Özü karantin paytada şu post orqali datanın Telegram kanalıga, keyinçəlik Instagram səhifəsiga ulandım. Keyin yaxşılab o'rgana boshladım. Qanaqa kurslar bor, ma'lumotlar yig'dim, fikrlarni o'rgandim. Keyinçəlik menda IT-ga muhabbat uyg'ondi. Keyin orzu qila boshladim. Bir kun kelib IELTS olgandan keyin albatta datada IT sayohatimni boshlayman deb. O'zi o'ylardim, men mana shu ofis dasturlarida, ya'ni Word, Excelda bilimga egaman yetarlicha, chunki maktabda ham yaxshi o'qiganman. Lekin avgustning oxirida birinchi darsimiz boshlandi. Uzi birinchi darsdan boshlab, men hali Word bilan Excelni faqatgina 0.1% bilar ekanman. Juft kunlari esa, ya'ni datada kursimiz yo'q kunlari nemis tili bilan shug'ullanaman. Nemis tili repetitorga qatnayman. Velosiped haydashni juda yaxshi ko'raman. Ayniqsa yoz kelishi bilan datada o'rganyapman. Qanday fikr bildirasan, tavsiya qilasanmi? Men shu qatnay boshlaganimdan to hozirgacha kim so'ragan bo'lsa, albatta tavsiya qilganman. Bundan keyin ham tavsiya qilaman. Har bir detalgacha alohida yondashilgan, juda ham professional tarzda hamma narsa tashkil etilgan, to'g'risi havas qildim. Shu kunga kelib, men bilimim endi 100% bo'lmasa ham 90-80 nimaga foizlarga ko'tara oldim deb o'ylayman. Ya'ni juda ham ko'p narsalarni o'zimga kashf etdim.